qizlar suhbati siz ham bu xushbo'y atirdan foydalanishingiz mumkin keyin pardoz andoz buyumlaringizni soga qoiz demak go'zallik sirlari nomli ko'rsatuvimizning keyingi sonida latofatli ayol sifatida pardozlanishning yangi usullarini ko'rsatamiz xayr ko'rishguncha oyijon yo'qku vo demak oyim ham bo'yanar ekanda ha anta hozir biz ham pardozlash pardozlash darsini boshlaymiz hmm. do'stlar endi mana bu qalamdan foydalanamiz qoshlarimizni qaldirg'ochdek qilib qo'yadi kelishdikmi aytgancha mana bundan ham yuzingizga surtishni unutmang hmm. hmm. ana bo'ldi xo'sh do'stlar ko'rinishim qaray chiroylimi oyi oyi yubordingiz-ku? akajon pardoz qilayotgandim keyin men oy emas roraman o'zing qo'rqitib yubording yubordingku ana xolos voy qizimiz birdan ulg'ayib qolibdi-ku. pardoz qilishni o'rganyapsanmi ha ayjon. men haligi pardoz darsini o'tayotgandim pardoz darsini chiroylimanmi moyjon? yo'q yarashmabdi qara oyim chiroyli chunki hech qanday bo'yoqlardan foydalanmagan ha Oyjon, demak bizga pardoz qilish mumkin emasmi albatta mumkin dadang uyda bo'lganida men ham pardoz qilishni yoqtiraman faqat pardoz qilayotganimizda tabarrujga yo'l qo'ymasligimiz kerak bu haddan ziyod zinatlanib, avratlarini hammaga ko'z ko'z qilish degan ha <laughs> ha al ahzob surasida ham pardoz qilishning qoidalari zikr etilgan viqor bilan uyingizda o'tiring ilgarigi johiliyatning ochiq sochiqligi kabi ochiq sochiq yurmang men <laughs> <laughs> johiliyat davridagi odamlarga o'xshashini istamayman tavba qildim kechir meni yo Alloh. siz ham meni kechiring oyijon kechirdim qizim oyijon <laughs> bu lab bo'yog'ini artib o'chirish mumkinmi albatta mumkin <laughs> aziz do'stlar keyingi safar raran pardoz darsini tomosha qilib yurmanglar ha? juda ham qo'rqib ketasizlar ha do'stlar <laughs> yaxshisi umuman bo'yanmang oyimga qarang pardoz qilmasa ham juda ham chiroyli <laughs> bo'pti do'stlar xayr assalomu alaykum insonning qalbi go'zal bo'lsa unga ortiqcha pardozning ham hojati yo'q aslida pokiza qalb chinakam go'zallikdir nima bu ao voy nega qo'rqib ketdi